Assalomu alaykum aziz obunachilar, mana bir yangi fasonlarimiz tayyor. Mana ishlovlariga e'tibor berib qo'ysanglar bo'ladi, chaklariga, bir-biriga kelishlariga. Xudo xolasa yangilik. Birinchi bizda deydi-yu. Profillari ham katta-katta, 45-25. Sitponi nisbida yig'ilgan. Razmerlar keladigan bo'lsa 3.30 ga 2.30, ancha tanlamaydi. Yostiqlari sintfon, porolon, sidinlarimiz pampers, porjina, bemalol bejilat ko'tarib ko'raveradi. Mana o'tirishlarga sidinlarimiz burchagimizda manchalga, mana sidinlarimiz pampers, porjina, bemalol o'tirib ko'rish mumkin. Mana amortizatorlar ham chotishli, materiallarimiz ham o'ta bejili tuya degan material ekan. Yangilik material kelibdi bu materialimiz ham. Tuyani yungi o'xshaydimi? Yostiqlarimiz ham chaklari bu yog'i skroniy holatda bo'lib qoladi mana. Kimga kerak bo'lsa ekran ostiga nomerlarimizni qoldirib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Xudo xolasa fasonlarimiz yangi.